Muhammed ibn Muhammed ibn Mahmud, İmam Mahmud Az-Zemaşşari Hazretlerini demek tafsirlerden cüda bu tafsirleri Hazretini meşhurdur. İmam Mahmud Az-Zemaşşari Carullah lakabları. Bu kişi dünyadaki gramatika, dünyadaki ilim, söz, balagat ilminin sultanıdırlar. İmam Mahmud Az-Zemaşşari. Hazırki kunda Türkmenistan'ın Taxta degan tumanida Oqsoq ota degan qabristonda ko'milganlar. Şu zatı bana tafsirlerden inşallah Sure-i Humazan'ı tafsirden geçtiğimiz tafsirini demek ketmeketlikte sinkron kılamız tercümeni ketmeketlikte kılamız bizdeki hatalarını Allah tebarek ve teala özü geçirsin. Demek İmam Mahmud Az-Zemaşşari Hazretlerinin tafsirlerden Sure-i Humazan'ı tafsiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن مالا أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Sure-i Humaza Makka'da nazil bo'lgandir. Oyatlari 9 tadir. Qiyomat surasidan keyin nazil bo'lgandir. Birodarlar, namozlarda Qur'oni Karimni mufassilot qismidan o'qimoqlik odobdir, sunnatdir bizning mazhabimizdan. Mufassilot, mufassilot degan Sure-i Hujrotdan An-Nosgacha bo'lgan suralarni mufassilot deydi. Mufassilot degani bo'lim-bo'lim degani, qism-qism degani. Ya'ni birinchidan Sure-i Hujrotdan Sure-i Qul a'udhu bi Rabbin Nosgacha bo'lgan suralar bo'lim-bo'lim. İkinciden yodlashga oson. Üçüncüden Kur'an-ı Kerim'in ahirgi sureleri. Endi o'ylab ko'ring. Braderler, Kur'an-ı Kerim'den keyin başka kitap bo'lmagan bo'lmaydi ham, kelmaydi ham, nozilan bo'lmaydi. Demek, eng ahirgi kitobdagi, eng ahirgi surelerde nima gapirilishi mumkin? Eng muhim narsalar gapiriladi. Siz bilan biz o'rganmoqchi bo'lgan Sure-i Muborak har kuni namozimizda o'qiydigan Sure-i Alam Tarakayfani tepasidagi suradir. Allohim oyatida aytadi: A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Waylul likulli humazatin lumazah. Al-humaza al-kasara al-hazmu واللمز الطعن يقال لمزه ولهزه طعنه والمراد الكسر اللهم آياتده ايتدكي همزلرگا لمزلرگا ويل بوسن دوزخ بوسن ديدي ve birodarlar Allah tebarek ve teala ayetide bendelerini günahlardan masiyetlerden kaytargan Gunoh qilgani uchun, masiyat qilgani uchun dozaxga tashlamagan. Masalan,
Masalan ichkilik. Hozir gapirib o'tiramiz. Xamir. Kullu muskirin xamrun va kullu xamrin haromun. Har bir mas qiluvchi narsa achitqi orqalik bo'ladi. Har bir achigan narsa haromdir. Haromdir, haromdir. Birinchidan, birinchi bosqichida bilamizki, arablar ichkilikka mukassam ketgan edi. Ularni birdan to'xtatib bo'lmas edi. Shuning uchun bosqichma-bosqich to'xtatilgan arab. Birinchi bosqichida sizdan ya Rasululloh xamir haqida so'raydilar. Aytingki, uning foydasidan zarari ko'pdir deb ayting. Birinchi bosqichi. İkinci baskıcı, sizlerge halal nametlerden uzumlarını verdik, onu suvlarını içersiz. Lekin bazılarınız onu hamır kılarsız. Yani onu yaman ekelliğe işare var. Üçüncü baskıcı. Fahalil entum muntahun. O toktatasılar mı yok mu? Ben şey toktatasılar mı yok mu? Degen ayet kegende. Aroqni, ichkilikni haromligi haqida. Hazrati Umar o'g'il Ibn al-Xattob radhiyallohu anhu intahayna robbana intahayna. To'xtatdik, Robbimiz to'xtatdik deb tavba qilib qo'ygan, lekin ichkanga dozaq bo'lsin demagan. Qiziqcha eshitdi. Tasha buni, birodar. Yoqmaydi. Butun vujudingga yoqmaydi, tasha buni. Lekin dozaq bo'lsin demagan. Zinokorga dozaq bo'lsin demagan, o'g'riga. Betta aytayaptiki, "Vayl, vaylu likulli humazatil lumaza." Humazalarning hammasiga, lumazalarning hammasiga vayl bo'lsin. Vayl dozaqni ichidagi jahannamni vodiylardan bir vodi ekanki, unga qolgan dozaqlar kunda 100 marta istig'for aytishar ekan. Shu Allohim bizni vaylga tashab qo'ymagin, vaylga tashab qo'ymagin deb. Vayl degan dozaqdan dozaqlar qo'rqar ekan. Bu birinchi ma'nosi, ikkinchi ma'nosi. Xumazalarga, lumazalarga la'nat bo'lsin degan ekan. Hay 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 hay, birodarlar, Qur'oni Karimni la'natiga qolishdan Xudo aslasin. Endi savol. Voy vo, domla, bu alkashga ham vayl demapti. Bu poxshaga ham vayl demapti. Xumaza, lumaza kim u? Vayl debdi. Ana ma'nosini eshiting. Xumaza degani g'ibatchi degani ekan. Lumaza degani betga chopar degani ekan. Ey g'ibatchi, ey betga chopar. Davzoq bo'lsin senga. La'nat bo'lsin senga deb boshlanayotgan ekan sura. Ey g'ibatchi kim? G'ibatchi deb bir mu'minni, bir musulmonni berkitib qilgan gunohini gapirgan odam g'ibatchi ekan. E'tibor bering. Berkitib qilgan gunohini gapir, ya domla, berkitib qilgan gunohini gapirgan g'ibatchi. Uni u qitdi-ku u. Nega gapirmaymiz? Javobni eshiting. Gunohni berkitib bo'lsa-da qilayotgan musulmonni İmanı bor deb qaraladi. Sabab uyalyapti-ku. Bu iflos ishimni birov ko'rmasin. Otam, onam ko'rib qolmasinlar. Akam, ukam ko'rmasin, o'g'il qizim ko'rmasin, quda andam yori do'stim ko'rmasin. Chet betini sidirib tashamapti-ku. Shuning uchun uni gapirish g'ibat ekan. Betga chopar degani g'ibat, demak gunohini gapirish bo'lsa, betga chopish, o'sha gunohni yuziga aytish. Qiziq bitta holat bor. Bu xumaza lumaza o'zini aybini xas bo'shlash uchun uni aybini yuziga solib, qo'lini bigiz qiladi. Sen mashnaqasan, sen mashnaqasan deydi. E'tibor bering. Odam qo'lini bigiz qilganda ulamo aytadi. Ha, hop, orqasidan gapirsa g'ibat bo'lar ekan. Oldida yuziga aytsak nega u betga chopadlik deb qoralangan? Sababini aytadi ulamo. Birodar, birovga, birovni aybini aytib yuziga qo'lingni bigiz qilganingda deydi. Bunday qilib bigiz qilganingda. Uchta barmog'ing o'zingga qarab turganini unutmagin degan. Unda qiling, uchta barmog'ingiz o'ziga qarab qoladi.
bu beçaranın hatası özünü iflasliklerini yaşarıp has boşlap onu abrosunu tokuş maksadı da yüzüge ayık yaptı günahın. Şunge lanet olsun dedi, lanet olsun. Özce joylap koydun mu? Bopladın mı? Mat koydun mı? Katta mat kılasan, katta boplaysan. Özünge özünge lanet arttırdın. Özünge özünge davzak arttırdın. Bar mıdır bu ne kadar günah? Abu Hamid Gazali etediler. Bir mette gıybet kıyan, yüz zina kıyandan yaman diye. Veyl bolsun humazalarga, lumazalarga. Ana endi bu yog'ini eshiting. Bu birinchi oyat edi. Ikkinchisi Allazi jama'a mala va addada. Itni peli egasiga ma'lum deganlardek, odam bunaqa ifloslikka nimaga o'tadi, bunaqa pastkashlikka nimaga bunaqa o'qib qoladi desa, Allohim javob beryapti. Allazi jama'a mala va addada. Ular malını cemlep olgeller ve sanaydılar. Braderler, Kur'an-ı Kerim çukur karakterge ege bogan kitap. Adam kızık kızık sorularını verir. Domla, endi özünüki bosa haklada sanaydı. Haklamasa sevgi tık boya. Haklamasa yok vara. Hop, sanaydı. Toplaydı, sanaydı, ne maktı? Üçüncü ayetini eşitin. Yahsabu anna ma lehu ahlada. O öyleydi ki, men cemlap sanayetken malım men bilen abadul abad kaladı deyip öyleydi. Hatas şey de bunu. Şimdi karak durayım. Adam betke çapar bolu, gıybetçi boluşuge maddi tamamen nimetlengeni bazı da sebep bu kalar eken. Yürüdün şöltere. Brown'ın gıybetini kılış uyağda tursun. Brown'ın günahını yüzüge yetiş uyağda tursun. Özünü özün zorgu evler yürerdin. Huda bir kaldı ku. Ani indi bu Brown'ı pas sanayı başladı. Çünkü pulunu sanadı o. O oyladı ki beni topyatken nersem abadul abad kaladı deyip oyladı. Allah'ımız cevabını içtin. Kella leyunbedenne fil hutama. Undoq emas. Ey g'ibatchi betga chopar. Ey molni jamlab uni sanayotgan va o'ylayotgan zot. Menda bu abadul abad qoladi bu. Meni topgan molim men bilan ketadi deb o'ylayotgan zot eshitib olgin. Kalla, undoq emas. Leyunbedenne fil hutama. Cemlep sanayetken malin ve bu mende abadul abad deyip kaladı deyip hesaplayetken malin bilen uzinini koşturup hutamaga otaman deydi. Hutama bu davzakının namı. Braderler 8'te cennet varken 8'te cennetinin namı varken 7'te davzak varken 7'te davzakının namı varken o şey 7'te davzaktan bittesini ota hutamayken Hotamaga otaman, g'ibatchi betga chopar deydi. Endi bu yog'ini eshiting. Wa ma adraka mal hutama. Hutama haqida nima bilasan banda? Qur'onda shunaqa bir qiziq uslub bor. Masalan, o'zi savol berib, o'zi javob beradi. Birinchi sababi buni. Muhim, global, keng, qamrovlik masalalarini Allohim bandalarini aqliga soladi, tashaydi, havola etadi. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Biz Qadr tunida Qur'oni Karimni nozil etdik. Qadr tuni haqida nima bilasan banda? Qadr tuni kichkina narsami, katta narsa? Global narsa. Qiyomatgacha ketadigan narsa. Xuddi shu uslub ishlatilyapti. Xotama haqida nima bilasan, banda? Murodxon akam uylari 8 sotik, 10 sotik. Obam eski hovlilari 10 sotik. Mahallalar 50 gektar.
O'zbekiston Respublikasining hududi 455 ming. Shunaqa mı? Ya 544 ming mi? 544 ming kvadrat kilometr. Yer yuzi. Hop, tushunarli. Hajm. Dovzaxning hajmi qancha ekan? Dovzaxni kim biladi? Hech eshitganmisizlar dovzaxning razmeri haqida? Ana onisini eshiting. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam hozirgi Musa degan tog'da Sant Katrin qishlog'ini tepasida 1.5-4 km tepasida Alloh bilan roz etishgan joylar bor Hazreti Musa'ni. Sinay degan yarim orolda bu. Rozlarini birida Alloh taborak va taologa Hazreti Musa shunaqa savol bergan ekanlar: "Ya Rabbi, davzohlarni yaratgan ekansan ustma ust qilib, cennetlerini yaratken eken sen kim kılıp? Bu davzakların kanaka Allah'ım bu. Kanda huzu." Cevap kepti Hazreti Musa'ya: "Ey Musa, sekizde cennet yarattım, yedide davzak yarattım. Davzaklarımı üstüme üst yarattım. Ve her bir üstüme üst yaratken davzakım kavat kavatga ega." Gaplarni qarang. 7 ta davzaxni ustunusi yaratdim, har bir davzax kavat kavatga ega. Endi Allohim aytadi: 7 kavat osmonni, 7 kavat yer qarini qo'shib turib, 7 davzaximni bittasini bir kavatiga otsang, ey Musa, katta dengizga otgan uzukka o'xshab yo'q bo'lib ketadi degan javob kelgan ekan. Yetti osmon, yetti yerni qo'shib turib otsang Musa, davzaxlarimni birini bitta qavatiga dengizga otgan uzugingdagi yo'q bo'lib ketadi. Dengizga uzuk otsa yo'q bo'lib ketadi-ku, bilmaydi ham. Shunaqa katta narsa ekan. O'shanga tashayman, g'ibatchi, betga chopar. Ketida aytadi: "Nima haq, nima bilasan davzax haqida, ey banda?" Avdu bilamiz. "Narullohil muqada." O qavat qavat olovdir. Etash etash olovdir. Nauzan billah. "Allati tattali'u alal afida." U olov qalbgacha kuydirib borar. Tafsirda aytganlarki, o xotoma davzaxi boshqa davzaxlardan farqi, xotoma degani ezuvchi degani. Ezib tashlaydi degani. Terini ham kuydirar ekan, go'shtni ham kuydirar ekan, suyagini ham kuydirar ekan, qalbga kelganda to'xtar ekan. Hammasi yangitdan boshlanar ekan. Yangitdan suyak qoplanar ekan, yangitdan go'sht bitar ekan, yangitdan teri qoplanar ekan. Azobi bardavom bo'lishin shu takror. O'shanga tashlayman, g'ibatchi, betga chopar deydi. Ketida aytar: "Innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada." Sen u davzaxdan, ey g'ibatchi, betga chopar, irg'ib qochib chiqib ketaman deb o'ylama. Sen u davzaxni chuqurida bo'lasan. Chuqurdan ham sakrab ketaman deb o'ylama. O'sha davzaxni chuqurlarini ustunlaridan bittasiga zanjirband etilgan bo'lasan. Kitobda aytganki, zaboniya deydi, davzaxni farishtalari davzaxiylarga ilinadigan zanjirni 40 ta farishta ko'tarar ekan, bitta zanjirni o'shanga bog'lab qo'yilar ekan. G'ibatchi bilan betga chopar. Mana shu bilan Alloh taboraka va taolo oyatini yakun etadi. Xulosa, birodarlar, g'ibat yomon ekan. Birodarlar, betga chaparlik yomon ekan. Yana ikkinchi tafsiri ham bor bu yerda. Humaza degani imlovchi degani. Haligi odam ustidan kulish. Lumaza degani qolganini chaqiruvchi degani. Ya'ni qara anani shimini, anani ko'ylagini qara. Odam ustidan kuluvchi. G'ibat qilish, odamni ustidan kulish, odamni betiga chopish eng yomon ishlar ekan, eng og'ir ishlar ekan. Ikkinchidan, bunaqa insonlar dunyoda xor
Ahirette hem xor eken, zalil eken. Üçüncüden. Bu insanlar unaqa holatga yetib qolishlariga ko'rmaganni ko'rgan kuni qursin sabab bo'lgan ekan. Yo'q edi. Unga Xudoy berib qoluvdi. Shunaqa bo'lib qoldi, pishqirib qoldi. To'rtinchidan u xotamaga tashlanar ekan. Xotamoni azobi nihoyatda qiyin ekan. Xulosa shuki, birodarlar, Allohim g'ibatdan asragin. Betga chopishdan asragin. Mo'minlarni o'rtasini nizo qiluvchi bu g'ibat, odamlarni o'rtasidagi hurmatni ketkazuvchi g'ibat, jigarlarni ajratuvchi g'ibat, jamiyatni buzuvchi g'ibat. Allohim, eshitmagan edik, eshitdik. Bilmagan edik, bildik. Allohim, tavba qildik. Tavbalarimizni qabul qilgin. Iloho Parvardigorim, g'ibat qilishdek rasvo, birovni betiga chopishdek rasvo ishlardan o'zing asrangin. Nuqul bizga aytadi domla, nuqul sizlar bu taqillatib gapirib tashlamaysizlar, to'g'risini aytib tashlamaysizlar, nuqul da'vat qilasizlar, yaxshilikni gapirasizlar, kamchiliklarni gapirmaysizlar deydi. Nega gapirmaysizlar kamchilikni? Javobni eshiting. Shu hikoya bilan yakun qilamiz. Nega kamchiliklar gapirilmaydi? Gunoh ma'siyatlar gapirilmaydi-yu, yaxshiliklar gapiriladi. Javob. Qadim bir arab yo'l adashib tuyasini yo'qotibdi. Tuyasida ekan osh ovqati, non suvi. Cho'lda yo'l adashgan, suvsiz qolgan, nonsiz qolish juda og'ir narsa. Bechora ochlikdan, suvsizlikdan xoli ketay deb tursa, uzoqdan bir ulug' zot tuyada kelayotganmishlar. Haligi zotga qarab baqira boshladi. Taqsir, yo'l adashganman. Nonim, suvim yo'q, noning suvingiz bo'lsa bering deb baqirdi. Hazrat darrov keldilar. Haligi notavonni tepasida tuyani cho'ktirdilar, suvlari bor ekan berdilar, oshnonlari bor ekan berdilar. Haligi notavon ham qorni och ekan, paqqos urdi nonni, ovqatni. Chanqagan ekan, suvni ichdi. Qorni to'ygach, chanqog'i qongach, Hazratga rahmatni o'rniga tuyalarni minib qocha boshladi. Qara, o'zimizdan ekan, bu ham yaxshilikni bilmas ekan. Hazrat shunda orqalardan baqirdilar. Badbaxt dedilar. Mana shu olib qochib ketayotgan tuyanga men roziman, olib qochib ketganingga. Faqat mana shu qilgan iflosligingni birovga aytmagin. Agar sen bu shu iflosligingni birovga aytib qo'ysang, cho'lda adashgan insoniyatga odamlar suv bermay qo'yadi degan ekan. Va birodarlar, hadib iflosligini, yomonligini gapirsak, chegarasi bormi? Bir-birimizni yuzimizga chopsak, uni nihoyasi bormi? Yashiraylik ekan. Bir-birimiz yuzimizga chopmaylik ekan. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun. Va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Aytilgan masalalarni hayotda nazarda tutmoqni barchamizga nasib aylagin. Allohim, g'ibat yomon ham gunoh ekan. Bizni asragin. O'g'lon qizlarimizni, elimiz, yurtimizni asragin. Betga chopgan yomon ekan, o'zing saqlagin. Birovni ustidan kulgan yomon ekan. Iloyo Parvardigor, bandalaringni yaxshi ko'rishni, bandalaring ham bizni yaxshi ko'rmoqlarini Allohim nasib aylagin. Alal oqibat qiyomatda haq janobi Rasul akrom sallallohu alayhi va sallamning shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin. Davzaxingdan qo'rqamiz Allohim, xotamalaringdan qo'rqamiz Allohim. Bizni asragin, ahli ayolimizni asragin, mo'min musulmonni asragin. Va sallallohu ala sayidina va mavlana Muhammadin. Assalomu alaykum.